Čuvaš ne? Ne mene. Ti si baš ne. Ha, dofte. Dofte man. Dur kan gel. Normal yapıyorsun. Normal yapıyorsun. Normal yapıyorsun. Ne kostanı? Ne kostanı? Ne kostanı? Sen ne yapıyorsun? Ne kar? Sen ne bu konuda top bize düşmesin? Karar işler yapıyorsun sen mi? Ne kolay geldi ya bana. Qorongsiz boray o'zingiz ishni qiling qora bo'lsin. Nima qotilga baqiryapti? Qizansiz. Qora. Nima davlat qora 9-7 qarorga asoslanmagan holda qo'l ko'tarayapsiz? Nima uchun siz? Men qo'l ko'tarayapsam. Nima qo'l ko'tarayapsiz? Nima? Aka o'zingni bos. Xay ko'chasi, Qo'yliq ulgurji bozorida taxminan soat 14:20 larda xizmat o'tayotgan vaqtimda oq Nexia avtoulovi 01W 133 SA avtoulovi xavfsizlik kamari haydovchisi xavfsizlik kamarini taqmasdan harakatlangani uchun jezilda qushlar yordamida to'xtatdim. Avtoulov haydovchisi qonun talab bajarmasdan harakatni davom ettirdi. Ko'rilgan chora tadbirlar yordamida svetofor ishorasida avtoulov orqasida turgan vaqtida yoniga kelib hujjatlarni talab qildim, chekiga olishni talab qilgan vaqtimda haydovchi yana harakatni davom ettirib, mashinada meni sudrashga harakat qildi. Mashinada avtoulovda. Ha, sudrashga harakat qildi. Keyin bu guvoh bularni avtoulovning orqasida turgan edi, kelib menga yordam berdilar, hamma narsani o'z ko'zi bilan ko'rdi. Guvoh sifatida ertaga sudda guvohlik beraman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men mana shu transport orqasida o'z transport vositamda harakatlanib kela turgan edim. Shuni ko'rib turib, keyin davlat yo'l harakat boshqarmasi inspektor Gayi xodimini shu voqeada qarab nima qila olmasa yordam berdim men shunga. Transport vositasini to'xtatishga. Svetoforda to'xtab qoldi. Shu gayi xodimi shu qo'ldagi ko'rsatish jilizda bilan shuni to'xtatganda haydovchi to'xtamay yurgan aniq harakatlandi. Men birinchi bu aytgan gaplari rostmi? Haqiqatan siz mashinani yo'q, men haqiqatan chiqib ketganim rost. U sharoitda men to'xta olmasdim, chunki oldimda gurzovoy mashina ketyapti. Poворотni yoqib, agoniy palasaga o'tdim. Agar men qochib ketadigan holatim bo'lganda, ikki tomonimda mahalla bor. Qonunda ma'muriy javobgarlik kodeksining 194-moddasi bo'yicha ma'muriy chora ko'riladi, hududiy bo'yicha bektemir sudiga chiqariladi. Qoida buzarligingiz bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiraman. Keyin tanishtirib chiqaman. Birinchi, meni ism familiyam yozilgan, sizning danilaringiz, prava, haydovchilik guvohnomangiz, keyin yashash manzilingiz yozilgan. Bu yerda avtoulovni ma'lumotlar yozilgan. Ma'muriy javobgarlik kodeksining 294-moddasi bor. Men sizga nisbatan tuzilayotgan ma'muriy bayonnomadan e'tirozlaringiz bo'lsa, mendan yuqori turuvchi organga murojaat qilasiz. Agar guvohlaringiz, xolislaringiz, advokat yollash huquqi ham bor sizda, o'rtoq haydovchi. 294 bo'yicha tanishtirgan bo'yicha imzo chekasizmi? Hozir nimaga narushena qilib yozasiz? Ma'muriy javobgarlik kodeksining 194-moddasi bo'yicha sizga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiraman. Avtoulovingiz vaqtinchalik jarimadan qo'yiladi. O'rtoq haydovchi. 294 bo'yicha tanishgan bo'yicha qo'l qo'yasizmi? Imzo chekasiz. Qarang. Mana. Sizning huquqbuzarligingiz, o'qib chiqasizmi? Yo'q, o'qib beraman. Haydovchi Tixay ko'chasi, Qo'yliq ulgurji bozori qarshisida xavfsizlik kamarini taqmasdan harakatlangan vaqtida jezil qushdagi yordamida to'xtatilganda qonuniy talabni bajarmasdan harakatlandi. Ko'rilgan chora tadbirlar yordamida to'xtatilib, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi deb yozilgan. Keyin qarang. Bu yerda guvoh, bu guvohning ism familiyasini yozib qo'yganman. Guvoh sifatida. Ertaga sudga murojaat qilgan vaqtingizda mana guvoh sifatida chiqadilar. Ishingiz bor? O'z izohlaringiz bormi ma'muriy bayonnomaga yozadigan? Yo'q. Keyin.